Senlarga peshin bo'ldi, uxla deganmidim? Ona, bizani ham lagerga yuboring. Lagerda pishib qolibdimi? Bari uyda ham zerikib yuribmiz-ku. Ha, lagerchilar, zerikmayapsizlarmi? Yo, zo'r. Mazza. Yana zeriksanglar, xolangnikiga borasan, zardol terib, kompot bekitasizlar, a? Minnatdormiz. Uxlaganlarmi? Uxlaganlar. Ona, man hamma баклажка lar xaltaga soldim. Buchi? Bumi bu bilan. Qochma bu yoqqa kel. Dada, sizga somsa Voy qildim. Erka qizim, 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 menga somsa olib keldimi? Yoqdimi? Suv olib kel. Yana yeng. Suv. Ona, och qolib yeyishga biror narsa bormi? Meni ye, meni. Soat nechi bo'ldi? Hozir ovqatlanmay kirma. Ichiga iloning bormi seni? Olov o'ynama, kechqurun joyingga sevib qo'yashasan. Endi bir bo'ldi. Mana shu paxtani tiqib beraman, loyiq bo'ladi. Kiyib ko'rqani. Baribir katta bu akamki. Ing'illama, oylik hisob beraman yana bitta. Paxta. Bu qachoni ham sotdik, endi bitta mosh bo'lishi kerak. Ona, dadam mosh oldilar. Men senlarga uxla deganmidim? Man, ona, qidirib yuribman, bular uxlanglar, kiravering. O'ylama.